Terstga man mashinamni orqasini cho'ktirmoqchi edim. Sizga qarang, пружина olib keldim, aka. Mashina taqib bering. Man u rezinkalarni puliga, aka, pnevmo beradi. Olib ketgan, mana zamok yoqamiz. O'zi ko'tarilyapti. Hozir полный ko'tarilib turgani shu, ha? Bu ham ездовой положение. Har doim yuradigan рабочий положение. Ну, ishi buni qayerda? Bagajdami, aka? Bu yerda полный все, hammasi ko'rinib turibdi. Resiver, kompressor, klapan. Bo'ldi. Buni ana дешёвка variantlari ham bor-da, to'g'ri? Buni arzonligi man уже to'g'ri sezsam Charchadingiz, a? Charchadim. Bu telefonni nimani ko'rsatasiz? Так, bu telefondan ham boshqariladi. Также mana bitta bossangiz, память. Mana Ketdi mashina. Yotib oladi. Boshdan o'chirsangiz, o'zi mana shunaqa yotib oladi. Zaptsangiz, o'zi ko'tariladi. Gap yo'q, mana bu turishini qaranglar. Bu eng qiziq joyi, puli. Puli, так, bunaqa sistema плюс-минус 2000 dollar. Плюс минус. Плюс-минус, да. Mana. Qaranglar. Kattaligi zo'r o'yinchoq, братан.